Andijon viloyatida kiber makonda sodir etiladigan jinoyatlarga qarshi kurashish haftaligi doirasida o'tkazilayotgan navbatdagi targ'ibot tadbirlari joriy yilning 6-iyun kuni Xonobod shahri va Qo'rg'ontepa tumanida tashkil etildi. Dastlab Xonobod shahar hokimligi majlislar zalida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti kiber xavfsizlik markazi mas'ul xodimlari tomonidan aholi o'rtasida amalga oshirilayotgan kompleks targ'ibot tashviqot ishlari yuzasidan yig'ilish bo'lib o'tdi. Unda kiber makonda sodir etilayotgan jinoyatlar, ularga qarshi kurashish va bu turdagi jinoyatlardan jabrlanib qolishga yo'l qo'ymaslik borasida amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida batafsil ma'lumotlar berilib, fuqarolarning savodxonligini oshirishga qaratilgan keng ko'lamli targ'ibot va tashkilot ishlari olib borilishiga qaramay, bu turdagi jinoyatlar salmog'i ortib borayotgani aniq misollar yordamida aytib o'tildi. Shuningdek, shu yilning 5-12-iyun kunlari Andijon viloyatida barcha korxona, muassasa va tashkilotlar bilan hamkorlikda amalga oshiriladigan 12 turdagi profilaktik chora-tadbirlar to'g'risida ham atroflicha ma'lumotlar yetkazildi. Xonobod shahridagi harbiy qismda davom etgan tadbirda ham kiber jinoyatchilikni oldini olishga qaratilgan choralar yuzasidan batafsil ma'lumotlar berildi. Xususan bugungi kunda kiber xavfsizlik tushunchasining ko'lami faqatgina axborot texnologiyalari sanoatida axborotni himoyalash emas, balki kiber makon kabi mobil to'lovlar, elektron savdo sotuv va internet bank kabi eng so'nggi texnologiyalar ham yuqori darajadagi xavfsizlikni talab etayotganligi aniq misollar orqali tushuntirildi. Tadbir so'ngida ishtirokchilarni qiziqtirgan savollariga batafsil javoblar berildi. Targ'ibot tadbiri kunning 2-yarmida Qo'rg'ontepa tumanida davom ettirilib, tibbiyot texnikumi va muruvvat uyida o'tkazildi. O'tkazilgan tadbirlarda kiber makonda sodir etilayotgan jinoyatlar bo'yicha ma'lumotlar berildi. Xususan yoshlarning ijtimoiy tarmoqlardan maqsadli foydalanishlari, shaxsiy ma'lumotlar va bank plastik karta kodlarini begona shaxslarga oshkor etmasliklari to'g'risida suhbatlar uyushtirilib, barcha ogohlikka chaqirildi. Kiber makonda sodir etiladigan jinoyatlarga qarshi kurashish haftaligi doirasidagi targ'ibot tadbirlari davom etmoqda.